Toshkent shahrida yashovchi fuqaro Dostonbek ham xuddi shu yo'l bilan odamlarni aldab pul topishni odat qildi. U internetdagi e'lon saytlarida aslida mavjud bo'lmagan uylarning rasmini joylashtirib, xaridor chaqiradi. O'zining bank plastik kartasiga mijozdan dastlabki to'lovni amalga oshirishlarini so'rab, pul tushirgach, ishsiz qoyib bo'ladi. Bir nechta odam firibgar domiga tushadi. Aldanganlar ichki ishlar organlariga murojaat qiladilar. Shu tariqa Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, axborot texnologiyalari sohasidagi jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi tezkor xodimlari tomonidan Dostonbek ushlanib, soxta faoliyatiga chek qo'yildi. O'kisga e'lon qo'ydim. Ushbu mijozga telefon qilishda 800 ming so'm dachatida 350 ming so'm, 600 ming so'm qilib o'zimni kartamga tashattirdim. Dacha rasmini olib qo'ydim. Pushaymonman, boshqa qilmayman. Kechiring, iltimos. Aldanib qoldim. Dacha yoki uy olishdan oldin, bir kun oldin borib ko'rish kerak ekan. Haqiqatda shu rasmdagi dachami yoki boshqa dachami? Klientlar ko'p, sezon yoki boshqa qolmadi degan gaplarga ishonib, shoshma-shosharlik bilan oldindan pul berish kerak emas ekan. Xurshid va Sunnatbek ham odamlarni aldash orqali oson pul topish yo'lini tanlaydilar. Ammo firibgarlar shohida yursa, tezkor qidiruv xodimlari bargida bo'lib, ularning har bir qadamlarini oldindan topa oldilar. Natijada Xurshid va Sunnatbek ham jinoyat ustida ushlanib, to'plangan hujjatlar qonuniy chora ko'rish uchun tergov boshqarmasiga topshirildi. Dachani o'zi yo'q, birovdan reklamasidan olib qo'yib, o'lik tarmog'iga joylashtirib, rasmlarini odamlarga yoqqandan keyin menga telefon qilish boshlashdi. Keyin oldindan 50% to'lab berishni so'radim. Ular tasha berishdi plastik raqamimga. O'zimni ixtiyorimga ishlatib qo'ydim. Qiyinchiliklardan pushaymonman. Boshqa bunaqa ish qilmayman, bunaqa odamlarga qo'shilmayman. Yoshlik qilib qo'ydim. Yengil pul topishga o'rganib qolib, shu yo'lga kirib qoldim. Afsusdaman, juda ham afsusdaman. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-modda 3-qismi B va G bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ayblanuvchilarga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda ushbu holat yuzasidan dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, xizmat va mahsulot taklif etayotgan shaxslar bilan savdolashayotganda e'tiborliroq bo'ling. Yuqorida guvohi bo'lganingizdek, ular suhbat vaqtida siz uchun har qanday talabni bajarishga tayyor bo'ladilar. Tezroq qaror qabul qilishni so'rab shoshiltiradilar. Aslida haqiqiy tadbirkor mijozini aldamaydi, foydadan halollikni afzal biladi. Pulini oldindan emas, xizmat ko'rsatib bo'lganidan keyin so'raydi. Siz ham tanimagan odamga oldindan pul berishdan avval yaxshilab o'ylab ko'ring.